Bir yigit aytadilar, onam o'tib ketdilar. Bir kuni o'ylab xayolimga bir fikr keldi. Shu onamni dugonalarini bir aylantirib xursand qilib kelsam, ayolim bilan maslahatlashib, sanasak, ro'yxat qilsak 11 ta onaxon bor ekan. Onam tengi, onam atrofida shu to'y ma'rakalarda billa yuradigan onam tengqur onaxonlarni bitta vaqtni tayinladik. Mashina gaplashib qo'ydim. Keyin Parkentda So'qoq degan joy bor ekan, o'sha yerga olib bordim deydilar. Mashinaga solib, yigitlarni yubordim, oldinroq joy qilib turishdi. Ko'k somsalarini qo'yib, shashliklarni yedirib, hammasi xursand bo'lib, bir 2 soat o'tirishdi. Qaytishda yo'lda to'xtab, har bittalarini qo'llariga meva olib berdim deydilar. O'sha Parkentning mevalaridan. Mahallaga keldik, birma-bir tarqatib uylariga qo'ydim. Xursand bo'ldim. Kechqurun tush ko'rdim, qoraka deydilar. Tushimda bir davra onaxonlar, shu onaxonlar hammalarining egnidagi libos oppoq. Boshlarida oppoq ro'mol shu onalar. Yuqorida to'rda bir ona, ya'ni o'sha ona meni onam deyaptilar, yig'lab aytayapti. Boshqalardan ko'ra teparoq o'tiribdi onam. Onamning egnilaridagi libos oppoq emas-u, zumrad rang. Yaltirab turibdi. Hammasi onamga qarab turibdi. Onam shunchalar quvonib gap berib turibdilar, ular onamning og'ziga qarab turibdi. Onamning xursandchiligini to'rda o'tirganlarni ko'rib, tushimda uyg'onib ketdim. Turib ko'zimga yosh kelib yig'lab tursam, ayolim turib nima bo'ldi deb ayolim xavotirga tushdi. Keyin shu tushimni aytib berdim. Qoraka shunaqa bo'ldi. Onamni dugonalarini borib aylantirib xursand qilib kelsam, onam tushimga kiribdilar xursand bo'lib. Shunaqa bo'linglar yigitlar. Mahallada onangiz bilan birga yuradigan onangiz dugonalari bor-a? Bir 4 ta non ko'tarib, 1 kilo novot olib, onajon yaxshi o'tiribsizmi? Onam bilan birga yurardinglar to'y ma'rakalarda. Onamni eslab turing, meni ham duo qilib turing deb qo'llariga bir ozgina hadiya berib, otamiz bilan birga ishlashgan do'stlari bo'lgan, ularni borib ko'rib, Abdulloh ibn Umar, ya'ni Hazrati Umarning o'g'illari Madinadan tashqariga chiqsalar, 3 ta tuya mingan odam kela boshladi. Ulardan bittasi aytdiki, siz Umarning o'g'li emasmisiz dedilar. Albatta men Umarning o'g'liman. Otangiz Umar meni bolaligidagi do'stim edi. Biz bolalikdan birga katta bo'lganmiz. Meni qadrdon birodarim edi deganda, Abdulloh ibn Umar boshlaridagi ro'mollarni olib, otalarning do'stlarini yelkasiga tutqizib qo'ydilar. Ya'ni shu hadiya bilan u kishini xursand qilmoqchi bo'ldilar. Ota-onamizning ruhi shod bo'ladi. Otamizning do'stlaridan borib xabar olsak, onamizning dugonalarini borib holidan xabar olsak, otamiz, onamizni qavmi qarindoshlari bilan bordi keldini sovutmasak, rishtani davom ettirsak, ruhlar shod bo'ladi. Xullas bu dunyoda otamiz va onamiz rozi bo'ladigan, xursand bo'ladigan ishni qilishligimiz. Shu dunyoda shu ishni qilsak xursand bo'larmidi? O'tgandan keyin ham ularni ruhini shod qiladi bu ishlarimiz. Qolaversa, otamiz yoki onamiz hayotliklarda bir yaxshi niyatni qilib qo'ygan, o'lmasam inshaalloh shu ishni qilaman deb. Lekin otamiz yoki onamiz umri yetmadi, shu ishga yeta olmadi. Siz pul topib, daraja topib, imkon topib, otangizni orzusini ro'yobga chiqaring. Ota-ona ruhi shod bo'ladi. Shuning uchun azizlar, nima yaxshilik qilsanglar, otamni, onamni nomidan deb yaxshilik qilinglar. O'tgan otalarimiz, onalarimizni Alloh rahmat aylasin.